Tezkor xabar. O'zbekistonda nafaqa oluvchilar ogoh bo'ling. Endi faqat ehtiyojmandlarga beriladi. Tezkor xabarlardan birinchilardan bo'lib xabardor bo'lish uchun video ostiga like tugmachasini bosib qo'yishni unutmang. Like bosgan insonni Xudoyim doim qo'llasin. Sizga zudlik bilan payvandlash bo'yicha mutaxassislar kerakmi? Butun mamlakat bo'ylab payvandchilarning katta ma'lumot bazasiga ega bo'lgan ShreedMin ilovasidan foydalaning. Xodimlarning profili va shartlari orqali bir necha daqiqada muammoyingizni hal qila olasiz. Tezkor xabar. O'zbekistonda endi ijtimoiy nafaqa faqat ehtiyojmandlarga beriladi. So'nggi yillarda ba'zi bir o'ziga to'q fuqarolarning ijtimoiy zaif qatlamlarga mo'ljallangan nafaqadan foydalanish holatlari uchrab turibdi. Misol uchun nafaqa olayotgan shaxslar tomonidan mulk, xonadonlar, avtotransport va boshqalar xarid qilish holatlari kuzatilmoqda. Shu kabi holatlarning oldini olish va ijtimoiy nafaqalarning manzilliligini oshirish hamda uni tayinlashdagi adolatlilikni ta'minlash maqsadida Vazirlar Mahkamasi masning ijtimoiy himoya yagona reyestr axborot tizimi orqali kam ta'minlangan oilalarni aniqlash va ularga ijtimoiy nafaqalar tayinlash bo'yicha elektron ko'rinishdagi ariza berishni joriy etish to'g'risidagi qaror loyihasi ishlab chiqildi. Ushbu qaror loyihasi bilan ijtimoiy nafaqalarni tayinlash mezoniga quyidagi o'zgartirishlar kiritish nazarda tutilmoqda. Birinchidan, nafaqa oluvchilarning daromadi va mol-mulkini har oy elektron axborot tizim orqali o'rganish hamda kam ta'minlanganlik mezoniga to'g'ri kelmaydigan oilalarni reyestrdan chiqarish taklif etilmoqda. Ikkinchidan, bandlik organlarida maslahat olish uchun murojaat qilgan ishsiz fuqarolar 3 oy davomida kasbga o'qimasa, ishsiz sifatida ro'yxatga olinmasa hamda mehnat faoliyatini rasmiylashtirmasa, to'lovni to'xtatish taklif etilmoqda. Uchinchidan, kredit olgan, tomorqa yoki dehqon xo'jaligini yuritish bilan shug'ullanuvchi shaxslar, soliq organlarida rasmiy ro'yxatdan o'tganlik to'g'risidagi hamda xorijda ishlayotgan shaxslar Davlat personallashtirish markazining elektron ma'lumotlariga asosan avtomatik ravishda bandligini aniqlash tartibi joriy etilmoqda. Hurmatli tomoshabin, ushbu o'zgarishlardan boshqalar ham ogoh bo'lish uchun videoga like bosib tarqatishni unutmang.